Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkorroq muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor rasmiy xabar. O'zbekistonda fuqarolarni xorijga ishga joylash bilan shug'ullanib kelayotgan 6 xususiy bandlik agentligining litsenziyasi vaqtincha to'xtatib qo'yildi. Bu haqda Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Ta'kidlanishicha, Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligining tegishli qarorlari bilan xorijda mehnat faoliyatini amalga oshiruvchi fuqarolarni qo'llab-quvvatlash hamda ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish jamg'armasida BMHning 8,5 ming baravar miqdordagi mablag'larini zaxira sifatida to'ldirmaganligi sababli xususiy bandlik agentliklarining litsenziyalari vaqtinchalik muddatga to'xtatildi.